asosiy malzama sim, suv, yo'l, yo'laklar, bolalarga maktabga boradigan daroshkalar, bola o'ynaydigan o'yingohlar, sport kompleks, bir tane nimalar, Maydonchalar. maydonchalar, hech qanaqa narsa yo'qda. Mana yomg'ir yog'sa bolalar oyog'i loy bo'lib suv bo'lib boradi. Andijon viloyati Shahrixon tumani Qum mahallasi fuqarolari obod qishloq dasturiga kiritilgan mahallada ishlar to'liq bajarilmaganini aytishmoqda. Ularga ko'ra, tuman hokimiyati qilinmagan ishlarni ham qilindi degan vaj bilan pullarni o'zlashtirib yuborgan bo'lishi mumkin. Hokimlikning BBC va mahalla fuqarosiga bergan ma'lumotlari bir-biriga to'g'ri kelmayapti. O'rtada 100 millionlab so'm farq borligini ko'rish mumkin. Mahalla turg'uni Ulug'bek Mamajonovning aytishicha, hokimiyat mahalla o'z kuchi bilan qilgan ishlarni obod mahalla dasturiga kiritib yuborgan. Obod qishloq dasturi boshlanishidan 3 yil oldin o'zimiz mahallani puliga stalbalarni, simlarni, mana bu ko'rib turgan transformatorni xalqning pulini evaziga o'rnatilgan-u, lekin hozirda bu ishlarni ham obod qishloq mablag'iga bajarildi qilib, hisobot berib yakunlashyapti bular. Mana shu ko'rib turgan binolar obod qishloq dasturiga ajratilgan mablag' evaziga qurilmagan. Bu mana shu bitta tadbirkor o'zi cho'ntagidan qurgan. Mana bu ko'rib turganingiz ham bu bino ham tadbirkorni o'zining hisobidan qurgan binolar. Lekin bularni obod qishloq dastur mablag'iga bo'ldi deb hujjatlashtirishgan. Mahalla ahli o'zining kuchi bilan ichimlik suvi tortib kelgan, biroq mablag' yetmaganligi uchun suv barcha ko'chaga yetib bormagan. Bir sutkada bir soat atrofida chiqadigan suvni maxsus aravalarda olib kelishadi. Bundan tashqari aholining puli evaziga tortilgan simyog'ochlar talablarga mos ravishda o'rnatilmaganligi uchun bolalar o'ynab yuradigan joyga qulab tushgan. Shundan so'ng simyog'ochni aholi o'z puliga o'rnatganini aytmoqda. Stalba ham yiqilib ketdi, mahallaning odami kelib, bir narsa qilib ko'ylab, bir narsalar qilib tishlashdi-da. Shahrixon tuman hokimiyati mahalladagi ayrim binolar hashar yo'li bilan qurilganini rad qilmadi. Hokimiyat BBC ga taqdim qilgan ma'lumotnomada qiziq faktlarga duch kelishingiz mumkin. Tuman hokimi Hikmatulla Dadaxonov tomonidan Qum mahallasi fuqarosiga 19 aprelda bergan javobi bilan solishtirilganda raqamlarning bir-biriga to'g'ri kelmasligini ko'rasiz. Hokimiyat BBC ga bergan xatida Qum mahallasiga bir dona yangi transformator o'rnatilgani va mavjud 4 transformatorda 6 million so'mga mukammal ta'mirlash ishlari olib borilgani aytilgan. Biroq hokim Dadaxonov fuqarolarga bergan ma'lumotida Qum mahallasiga 4 dona transformator o'rnatilgan. Hokim BBC ga bir dona transformatorni 130 million so'mga o'rnatganini aytgan. Fuqarolarga o'rnatildi deb hisob berilgan, aslida o'rnatilmagan 3 dona transformatorning umumiy bahosi 390 million so'm bo'ladi. Bu transformatorlar o'rnatilgan bo'lsa, ular qayerda? O'rnatilmagan bo'lsa, o'rnatildi deb ajratilgan pullar qayerga ketgan? Bundan tashqari, mahalla yo'llarini ta'mirlash borasida ham hokimning fuqarolar va BBC ga bergan ma'lumotlari bir-biriga to'g'ri kelmasligini ko'rish mumkin. Hokim fuqarolarga bergan ma'lumotnomasida qariyb 5 kilometr avtomobil yo'llarini ta'mirlaganini aytgan. BBC ga berilgan ma'lumotnomada esa 1295 metr yo'lni asfaltlash va 9 kilometrdan oshiq joyga shag'al to'kish uchun 1 milliard so'mga yaqin mablag' sarflangani bildirilgan. Hokim fuqaroga obod qishloq dasturi bo'yicha mahallaga qariyb 4,5 kilometr elektr uzatish tarmog'i tortilganini aytgan. Ammo BBC ga taqdim qilingan ma'lumotnomada bu 1 kilometrni tashkil qiladi. Hokimiyat 1 kilometr 700 metr masofadagi elektr uzatish simlarini rekonstruksiya qilishga 130 million so'm sarflaganini bildirgan. Shahrixon tuman hokimi tomonidan fuqarolar va BBC ga berilayotgan ikki xil ma'lumotlarda yuzlab million so'm mablag' farq qilayotganini ko'rish mumkin. Aholi esa tuman hokimi obod qishloq dasturi doirasida mablag'larni o'zlashtirib yuborayotganini ta'kidlamoqda. BBC bu borada O'zbekiston Moliya vazirligi va Bosh prokuraturasiga murojaat qildi. Ikki tashkilot ham holat o'rganilayotganini bildirdi. BBC ga gapirgan Qumlik Ulug'bek Mamajonov murojaatdan so'ng tuman prokuraturasidan kelishib, undan tushuntirish xatlari yozib olishganini ma'lum qildi.